Ravshan, menga qara. Yes. Prozer, Nokia, Samsung, Galaxy, Google'lar yo'q bu yerda. Bu yerda bilyard erkagini o'ynagani keldi. O'zi bilyard, bilyard. Esingdan umuman chiq. O'zbekcha gapir, o'zbekcha Bo'ldi, gapir. bo'ldi, aka. Dilshod, Sardor bo'ldi. Chiroyli bo'ldi, bo'ldi. Bu bo'yingga uror, chirqivermay. Menga qara, shuni kelasanlar, Andijonda. Shuni Maloshini oldida tepaga bitta qarasa avtosoz bor. Ana shuni birinchi etajida balbol bilyard erkagi, tushunishdingmi? Men mana shu yerda delfinlar bilan o'ynaganman. Akulalar bilan o'ynaganman, tushunishdingmi? Suv tagida o'ynaganman. Xullas kalom o'ynaganman, tushunishdingmi? Ketdik bilyardga. Men bilyard o'ynab yurgan paytimda hamma men bilan o'chirda turardi. "Ey, mana shu bolalar bilan o'ynay, yomon qilib yuboradi" deb, tushundingmi? Birinchi Kiya, Kiyadan keyin men kirib kelganman, tushundingmi? Mohonada 46 ta odam men bilan o'ynaydi. Mohonada san'atkorlar, Alisher, Alisher deb bergan, tushundingmi? Ichkariga kiramiz, senlarga qolgan narsani aytib beraman, tushunishdingmi? Yomon bo'ladi yurish. Senlar hozir manaqa kiyalarda o'ynayapsanlar. Men лопатка bilan o'ynaganman, beshlik bilan o'ynaganman, pash o'ldiradigan bilan o'ynaganman. Ja endi kiya topa olmasam, bitta daraxt sindirib kelib, cho'pak bilan o'ynaganman, tushunishdingmi? Keyin meni paytimda mon bilyardlarda 18 ta, 20 ta teshigi bo'lgan. O'ta qiyin bo'lgan, kichkina bo'lgan, urib tushirib yuborganman. Tushunishdingmi? Xullas kalom, men menlarda ish qilamaganman bunday qilib. Nimada ish qilagansiz? Devorlarga ish qilaganman. Kirsang bilyard tepalarda ko'k-ko'k nuqtalar bor, ashetlarga ish qilaganman. Shag'allarga ish qilaganman. Keyin meni menlarimni delfin, krokodil, tuya pechinni, g'aladonlar olib kelib beradi. Tushunishdingmi? Ustoz, nima natijaga qanday erishgansiz? To'g'ri, to'g'ri. Ey, Maloshinda Balbolni bilasan bilyard xonasi? Balbol. Bo'ldi, VIP xonalari bor. Kabinka, ovqat, suv, xonalar, monomerlar telefon qilasan, avtosoz shuni ikkinchi etaj, tushunishdingmi? Men ursam bilyardni, chachib yuborardim, odamlar toshlar terib yurardi. Ustoz, bitta mahoratingizni ko'raylik. Men u paytda bitta qo'limda urganman. Hozir ikkala qo'limda uraman. Senlar uchun. Bo'ldi, Chunki rahmat, rahmat. senlar yangisanlarda. Rahmat, ustoz, rahmat. Qani? Ustoz, bitamta tosh tushmadi-yu, chachib yubordingiz-u. Bitta narsani bilib ol. Men chachib beraman dedim. Tushiraman demadim. Aytgani bitta narsani esdan chiqarman. Men tosh tushira olmaslik bo'yicha rekord o'rnatganman. Kela olasiz, kela. Maloshniga bitta kelasizlar, Balbol mol nomerlari, xonalar o'ta pokiz aka. VIP xonalari bor. Bemalol kelib, oshxonalar bilan o'tirib, bilyard o'ynab, yorib qilib bemalol o'tira oladi. Yeb ichmoq, nonburger, sonburger, lavash, pavash, xotdog hamma yoq bor ekan. Mana shu nomerlar meni nomimdan keladigan bo'lsanglar, soat 50 ming bo'lsa, 40 ming so'mdan qilib beradi. Agar 40 ming bo'lsa, 30 mingdan qilib. Xullas kalom, meni nomimdan kelsalar chegirma bor. O'ta yashna ba'zim bu yoq. Давай shalag'o'ri. Gaplashamiz. Bu yoq g'o'rayu.